Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Hozirgi darsimiz o'zbek tili darsi. Bugungi mavzuyimiz son so'z turkumining ifodalanishi. Maqsadimiz sonlarni qo'shimchalar bilan ifodalanishi haqida ma'lumot olasizlar. Sanoq sonlarga qo'shimchalar qo'shish bilan tartib son hosil bo'lishini bilib olasizlar. Do'stlikni qadrlay olasizlar. Hozir bolalar, daftarlaringizni olib, bugungi sanani yozib, chiroyli yozuv daqiqasini o'tkazib olamiz. Chiroyli yozuv daqiqasida V harfini elementlar bilan yozamiz. Harflarimizni bir tekisda chiziq bilan teng qilgan holatda chiroyli qilib qo'llarini ushlatib yozamiz. Yozib bitirganingizdan so'ng son söz türkümünü qatnaştırıp bir neşte gaplar tuzup görəmiz. Biz 53. orta maktabda oqiymiz. Babamız Alisher Navoiy 1441 yil Hirotda tug'ilgan. Shunga o'xshash bir neşte gaplarni tuzup faqat 2 danasını yozamiz. Yozib son so'z turkumini belgilaymiz. Gaplarni tuzib son so'z turkumini bir qator yodga olib oldiga. Endi sizlar bilan biz sonlarning ifodalanish qoidalarini tushunib olamiz. Shaxs va narsa buyumning tartibini bildirgan sonlar. Misol uchun shaxs va narsa buyum bu biror shaxs degani biror kimsa. Yoki bo'lmasa biror narsa, ana shu biz bilgan predmetni, tartibini bildirgan sonlar. Inchi yoki nichi qo'shimchasi bilan qo'llaniladi. Masalan, o'quvchilar 5 mart kuni maktabga bordilar. 5-chi deganda inchi qo'shimcha qo'shilyapti. Unli tovush bilan bitgan sanoq sonlarga necha? Undosh tovush bilan bitgan sanoq sonlarga inchi qo'shilsa, tartib son hosil bo'ladi. O'z-o'zidan bolalar. Demak, son so'z turkumiga inchi, necha qo'shimchalari qo'shilib qolsa, tartib son hosil bo'lib qolar ekan. Demak, unli harf bilan tugaganga necha qo'shimchasi qo'shilar ekan, undosh harf bilan tugaganga inchi qo'shimchasi qo'shilar ekan. Misol uchun qarang, 2 son so'z turkumini oladigan bo'lsak, 2 so'zini 2 deganda i unli harf bilan tugayapti. Unga necha qo'shimchasi qo'shiladi? 5 Ş bu undosh harf bilan tugayapti. Unga inchi qo'shimchasi qo'shiladi. 5-chi degan son so'z turkumi hosil bo'ldi. Kelinglar, ularni qatnashtirib gap tuzib ko'ramiz. Mening ukam 2 sinfda o'qiydi. Bu yerda son so'z turkumi 2, bog'lanib kelgan ot sinf. 2 so'zimiz 2 son so'z turkimiz tartib songa aylandi. 5 son so'z turkimiz ham inchi qo'shimchasini qo'shish bilan birga tartib songa aylandi. Endi predmetning tartibini bildirgan sonlar raqam bilan yozilganda inchi, necha qo'shimchasi o'rniga chiziqcha qo'yiladi. Har doim bolalar, mana shu tartibini bildirgan sonlarga, mana shu inchi, necha qo'shimchasi qo'shilib aytiladigan sonlarga yozayotganimizda, harflar bilan yozganimizda albatta inchi, necha qo'shimchalari yoziladi. A endi raqamlar bilan yozganimizda mana bunday qilib raqamni yozilib, yoniga chiziqcha qo'yilib yoziladi albatta. 4-chi sinf, 20-chi uy, 30-chi maktab, 53-chi bog'cha, shunga o'xshagan.
Buni agar biz harflar bilan yozsak, shunday bir tekstda incha necha qo'shimchasini qo'shib yozaveramiz. Endi hozir sizlar bilan biz aytdik, son so'z turkumini raqamlar bilan yozilganda tartib sonni yoniga chiziqcha qo'yiladi deb. To'g'ri. Endi yil, oy nomlarini yozganda hech qachon chiziqcha qo'yilmaydi. Mana 2020-yil 14-aprel. Yoki bo'lmasa 2020-yil 25-may. Shunga o'xshash. Hech qachon orasiga chiziqcha qo'yilmaydi bularni. Faqatgina yil, oy nomlari yozilgandagina chiziqcha qo'yilmasdan yozilar ekan. Boshqa vaqtda esa raqam bilan yozilganda albatta inchi necha qo'shimchaning o'rniga chiziqcha qo'yilib yozilar ekan. Harflar bilan yozilganda inchi necha qo'shimchasi o'zi qo'shilib yozilaverar ekan. Endi mana bu qoidani qanchalik tushunganligimizni sinash uchun sizlar bilan biz mashqlar bajaramiz. Hozir kitobimizdagi 301-mashqqa qaraymiz. Mashqda delfinlar degan matn berilibdi. Matnni bir qator ifodali qilib ko'zimiz bilan o'qib chiqib olamiz. Matnni o'qib chiqib olgandan so'ng, matnda ichida qatnashgan son so'z turkumlarini topamiz. Demak, 15, 40 ta, 3 tadan, 5 tadan, 1 2 metr, 50 kilometr. Demak, bu yerda sanoq sonlar ishtirok etibdi. Mana shu so'zlarni daftarimizga 301-mashq deb yozib olamiz. Endi 302-mashqqa qaraymiz. 302-mashqda ham bir nechta gaplar berilibdi. Mana shu gaplarni ichidan sonlarni o'zi bog'langan otlar bilan birgalikda yozamiz. Hamda birinchi qatorga sanoq sonni, ikkinchi qatorga tartib sonni yozamiz. Misol uchun 7 qavat bu sanoq son, 41-chi maktab. Mana shu yerda bugungi o'tilgan mavzuyimizga oid 41-chi so'zi kelyapti. Bir so'zi undosh harf bilan tugaganligi uchun inchi qo'shimchasi qo'shib yozilyapti. Demak, 41-chi maktab. Agar buni raqam bilan yozganimizda 41 sonini yozib, yoniga chiziqchani qo'yib, keyin maktab deb yozgan bo'lar edik. Agar bu 41-chi yil bo'lganda 41 deb yozib, chiziqcha qo'ymasdan yil deb yozgan bo'lardik. Qolganini mashqdagi gaplarni o'qib, birinchi qatorga son sanoq sonni, ikkinchi qatorga tartib sonni joylashtirib yozing. Endi keyingi mashqqa diqqatingizni qarataman. 303-mashqda oilamiz degan matn berilgan. Matnni yaxshilab ko'zingiz bilan ifodali qilib o'qib chiqing. Mashqni o'qib, sonlarni o'zi bog'langan ot bilan birgalikda ko'chiring. Avvalgi bajargan mashqlarimizga o'xshatib, buni ham o'zi bog'langan ot bilan birgalikda ko'chiramiz. 214-chi uy, 6 farzand. Demak, birinchi gapimiz qanday son? Tartib son. Ikkinchi gapimiz sanoq son bo'ldi. Shunday qilib, gaplardagi sonlarni ko'chirib tartib son, sanoq songa ajratib, so'zlarning tevadagi qismiga har doimgidek qora qalam bilan yozib qo'yamiz. Tartib son bo'lsa TS, sanoq son bo'lsa SS deb yozib qo'ying. Uyga vazifa 304-mashq 102-betdagi 304-mashq. U mashqda ham sonlarni o'zi bog'langan ot bilan birgalikda ko'chirasiz. Misol uchun 4-sinf o'quvchilari. Bu yerda 4-sinf raqam bilan yozilganligi uchun o'rtasiga chiziqcha qo'ydik. 1-chorak. Demak, r undosh tovush bilan tugaganligi uchun inchi qo'shimchasini qo'shdik. Qolganlarni xuddi shunday qilib yozasiz. Vazifani yozib bajarib,
Albatta menga WhatsApp orqali tashlash yodingizdan ko'tarilmasin. Unda men sizni qilgan mehnatlaringizni baholab beraman. E'tiboringiz uchun rahmat.